Assalomu alaykum hammaga. Bugun O'zbekistonda sotuvlari hit bo'lishga ulgurayotgan Chevrolet Monza haqida gaplashamiz. Bu avtomobil O'zbekistonda ishlab chiqarilayotgan Chevrolet Onix ga konkurent bo'ldi desam adashmagan bo'laman. Fikrlaringizni izohlarda kutib qolaman. Onix chiroylimi yoki Chevrolet Monza? Umumiy anzori boshladik. Tashqi ko'rinish jihatidan avtomobil Malibu 2 ga o'xshab ketadi. Kattakon avtosufka, LED farli. Gabarit jihatidan to'xtaladigan bo'lsak, avtomobil Onix dan uzunroq, kengligi jihatidan ham hattoki Onix dan kengroq qilib ishlab chiqarilgan. Eslatib o'taman, avtomobil O'zbekistonga Xitoydan kirib keladi. Tez orada General Motors buni O'zbekistonda ishlab chiqarishni yo'lga qo'ymoqchi. Avtomobil O'zbekistonga 2 xil pozitsiyada kirib keladi. Bu 1.5 atmosferli motor bilan, ikkinchisi esa 1.3 turbina motor bilan jihozlangani kirib kelyapti. Xo'p, avtomobil juda ham bir kompaktni qilib ishlab chiqarilgan. Avtomobil diskalariga keladigan bo'lsak, 17 ikkala versiyada ham bir xil razmerdir, faqat bittasida shlifovka, ikkinchisida 5 shlifovka. Haydovchi sistemaga to'xtalgan bo'lsak, bo'tda независимый подвеска bor. O'nikisiga o'xshagan balkali sistema emas. Ichki interyeriga to'xtalgan bo'lsak, O'nik ancha chiroyli hamda zamonaviy ikkitali ekran bilan jihozlangan. Bo'tda hattoki Apple CarPlay ham bor. Samsung bezprovodli zaryadka, hattoki climate control, ba'zi versiyalarda esa hattoki abagrif abduf funksiyalar bilan ham jihozlangan bo'lib chiqayotgan ekan. Menimcha ichi ancha shinam. Qo'chsani joystick nima deysizlar? O'zingizlar fikrlaringizni qoldiringlar. Xo'p, elektron uchni to'g'rimiz, avtohol, sidenali koja, tepada luk bor, boya climate control ko'rsatildi va deflektorlar ham noodatiy. Bir xil versiyalarda podsvetka ham bor. Avtomobil navigatsiya sistemalari bilan ham jihozlangan. Ekrani sensorni buruvchi turbinasi ko'rinishi mana bunaqa, ya'ni qora detallar bo'lsa ko'p, mana shlifovni diskalar, qora baka bo'ylar, orqa yozuvlari hattoki qora rangda. Bu kak bir sportivniy versiya desam adashmagan bo'laman. Ikkala versiyada motorlar sal boshqacharoq. 1.3 turbinada motor 1.3 litrli turbo dvigatel bilan jihozlangan va yengil gibridi bor. Avtomobilda общий 160 ta ot kuchi bor. 9.1 soniyada 100 ga chiqarkan, 1.5 atmosferniysida esa 113 ta ot kuchi hamda 0 dan 100 gacha 12 soniyadan sal ko'proq vaqtni olar ekan. Sizlar fikrlaringizni qoldiringlar kommentariyada. 15 ming 20 ming dollarga Gentra olgan yaxshimi yoki ozgina qo'shib Chevrolet Monza olgan yaxshiroqmi? Menimcha ikkinchi variant to'g'ri kelsa kerak hozirgi kunda. Xo'p, narxiga stoyishi bo'lib qoldi desam adashmayman. Xo'p, ichki interyeri ham juda zamonaviy bo'ldi, tashqi ko'rinishi ham hozirgi kunga to'g'ri kelib turibdi. Menimcha hozirgi kunga narxiga yarasha desam adashmayman. Xo'p, avtomobil O'zbekistondagi narxi, kirib kelish narxi, benzinli versiyasi turbo motorsiz 20 ming dollardan 23 ming dollargacha, turbo motorli esa 22 mingdan 24 ming dollargacha. Izohlarda qoldiringlar. Qaysi biri sizlarga yoqadi? Onix mi yoki Chevrolet Monza? Keyingi obzorlarda ko'rishguncha sog' bo'linglar. Salomat bo'linglar.